hammaga salom do'stlar sizlar bilan omadbek va biz hozir Counter Strike o'ynaymiz do'stlar men bugun hozir bu ekspert botlarga qarshi o'ynamoqchiman aniqrog'i qoidalarga rioya qilgan holda do'stlar ularda qanday qurol bo'lsa menda ham o'sha qurol bo'ladi bir chekkadan har bir qurolni o'ynab ko'rmoqchiman ikkita botga qarshi agar bu jangda hozir men g'alaba qozonsam 3 işte ta botga qarshi o'ynayman albatta keyingi videolarimda do'stlar bizda birinchi pichag bo'ladi do'stlar komentariyada yozib qoldiringlar tamam men atamanmi yoki buttlarmi nima deb de o'ylaysizlar birinchisi keldi do'stlar har bir qurolda 3 martadan o'ynaymiz hozircha men 2 marta yutdim Aniqroq 1 marta ular ikkita ikkitayu organ bo'lardimu faqat qoidalarga zid bo'ladi bu do'stlar jonim os yutamanmi tuzamanmi yutaman uh 15 besh foiz jon bilan yutib qo'ydim bu like arziydi do'stlar tezroq like bosing bizda oxirgi ground, agar yutsa miz pistoletga o'tamiz u ikkitasi kelyapti bitta bitta kelishni iloji yo'qmiikkinchisi o'ldirib qo'ydi demak terrorlar yutgan hisoblanadi do'stlar 3 raund bo'ldi men g'alaba qozondim va jag'da albatta men kuchli ekanman endi biz pistoletkaga o'tamiz do'stlar shu pistoletni sotib olishni sizlarga maslahat beraman o'yinda buni o'qi juda ham uzoqqa yetadi yoningdagini ham uzoqdagini ham osonlik bilan ota oladi qanday men devorni dedim u. bo'pti do'stlar pistoletda birinchi raundda ular g'alaba qozonishdi ikkinchi raundda men g'alaba qozondim bizda uh, oxirgi raund yutgan pistoletda kuchli bo'ladi juda xavfli chekkadan ham o'tishyapti bo'ldi pistoletni men yutdim do'stlar biz miltiq qo'tamiz. uch foizin qoldi do'stlar pistolet bu buyog'iga chunki bu pistoletda через а o'ldirib qo'ysa bo'ladi agar chiqqanimda meni o'ldirib qo'ygan bo'lar edi bu bot. Do'stlar, birinchi raundda men g'alaba qozondim asosiysi shu yerdan chiqmasin ikkinchi raundda hozircha ikkinchi raundda ham men g'alaba qozondim va bizda oxirgi va so'nggi raund miltiqda albatta bu yerda kimnidir oyog'i ko'rinyapti uchinchi raundda ular g'alaba qozondi lekin baribir ikkiyu bir bo'ldi men miltiqdan yutgan hisoblanaman biz avtomatlarga o'tamiz do'stlar sakkiz foiz joni qolgan ekan yana bitta otmayman otmaymanma shunga xo'sh uni joni to'qson bo'lgan lekin meniki hozr avtomatlarda ular g'alaba qozonishdi bir marta lekin bizda hali ikki raund bor men ikki marta g'alaba qozonsam yutgan bo'laman ko'rib turganingizdek menda jon judayam oz bo'ldi ikkinchi raundda men g'alaba qozondim bir u bir kim g'alaba qozonsa o'sha yutadikelishmayaptiyu do'stlar avtomatda men mag'lub bo'ldim lekin bizda hali yana uch qator qurollar mavjud pichoqda pistoletda va miltiqda men yutdim avtomat bilar yutdi endi yuztalik qurollar bizda larbunda o'n besh foiza bunda qirq sakkiz qolgan ekan besh bir olamiz ular agar pul ko'p bo'lsa oxirdagi qurolni olib qo'ygan bo'lishi ham mumki Bunu kuralı 2000 geldik yom olmaz. Uhti. Bruno. menimcha bu qurolda men ularni nolga yutsam kerak do'stlar agar o'tgan safar videoimni ko'rsangiz, ko'rgan bo'lsangiz men zombilarni qanday yutish mumkin degan bir video olgan edim va u yerda zombilarni yutishni turli xil yo'llarini ko'rsatganman Videoimni albatta ko'ringlar juda ham qiziq video bo'lgan biz hozir gap bilan bo'lib ularni yutib qo'yibmiz uchu nol do'stlar biz keyingi qurollarga o'tamiz eng muhimi botlar bombata olmasa bo'ldi do'stlar men qanday qilib bu qurolni tashlayman lekin qoidaga ko'ra o'ynashga va'da berganman bugun shuning uchun to'rt yuz n olti aytdim narsa bo'ldi deb biru nol ular yutishmoqda ikkinchi modasiga qo'yib olishim kerak edi lekin ulgurmadim ikkiyu bir do'stlar hozir o'ynagan o'ynashimning hojati yo'q baribir ikki bo'lishdi ular oxirgi raundda men yutsam ham yutmasam ham o'zgarmaydi barir bu qurollari galab g'alaba qozonishdi lekin har tomonga qarshi o'ynab qo'yamiz bo'ldi do'stlar ular g'alaba qozondi bizda keyingi finalniy qurol hammangiz bildingiz snayper bunda esa bobotar lekin do'stlar snaperda kimga yuishini aniq bilmayman men snaperda ja proemasman buni tan olaman buni keyin otamiz avval ipekka ketganini otishimiz kerak o snaperda zo'r ekan manu voy Robert. hozir bizda uchinchi raund bo'ladi kim yutsa snaperni o'sha kuchli bo'ladi 3 ga harakat qilaman. Bittasini o'ldi o'ldirib qo'yish ham mumkin Oxirgi oxirigacha borib Yutdim. do'stlar shu bilan video tamom layk bosing obuna bo'ling men baribir kuchli ekanman do'stlar prosmotr uchun katta rahmat